Qalpog'istonda 1-2 iyul kunlari ro'y bergan noqonuniy namoyishlarda provokatorlarning fitnasiga uchgan olomon ko'chadagi texnikalarga, davlat idorasi binolariga ham zarar yetkazgan. Tartib buzarlar qurolli hujumlarga qarshi turgan harbiylarga jarohat yetkazishgan. Halok bo'lganlar ham bor. Ayni paytda favqulodda holat rejimi joriy etilgan. Qoraqalpog'iston poytaxti ko'chalarida vaziyat to'liq harbiylar nazorati ostida. Shahar ko'chalariga tinchlik va osoyishtalik qaytgan. Kun.uz muxbirlari Nukus ko'chalaridagi bugungi vaziyatdan fotogalereya taqdim etishdi.